Salom muallim. Oturanglar. O'quvchilar, beshonlarni ko'taringlar. Bak uyqusizg'u, oshab uxlashmadingmi? Deganda birinchi soat darslar mugdishib qara. Kitob bilan beshonni yerib o'tishmay. Tunigan baga maqol topshiriqni yozdinglarmi? Yozdik. Bo'jroq vaqiranglar, qadrliklar, bo'jroq vaqiranglar. Qaranglar, qaysinglar jingni yozdinglar, qaysinglar yozgan qiyofat kirib vaqirib olding. Hozir ashkarlandi. Tusun. Qo'ya. Yo. Mushtan ko'zgim malla ko'rinaman. Ha muallim. Tunigan sizlarga maqol topshiriq bergan-ku deyman Tusunjon. Yozdinglarmi yo o'ynab berdinglarmi? Men bu yazdım muallim, ama maballarning arsida yozmaganlar bor ekan muallim. Bu balla yazdım o'zimizga surishtiraman. Siz yozgan narsangizni olib chiqib bir o'qib beqinglar. Ben tüydü. Nim bo'ldi? Adaş ben bunu yazmaganda. Adaş akvarıqdan bir tutup o'qabda bensam bo'ldi. Kömeydi xidim. Kimlar tugdimi? Tüydü. O'qib boqamsizmi? Qalingiz ne? Unda qo's muallim ben yazgan maqolamni o'qay. Qamlashmagan yer bo'lsa zangli qilmang ha muallim. Unda qo's men o'qidim ha muallim. Maqola arzu. Hamma insonning o'zi tushliq arzusi bor. Mendimi bir arzu bor. Sizdimi bir arzu bor muallim? Mudirdimi arzu bor? Kimda arzu yo'q? Arzu yo'qlar bo'lishi mumkin, lekin ular hayot emas. İnsan hayotli bo'ldi ekan, arzusi bor. Acaba shunda emasmi? Arzu nihoyatda muhim narsa. Har bir insonda birdan arzu bo'lishi kerak. Ishtal bo'lsin mayli. 4-5 bo'lib ketsin bo'laverdi. Lekin cho'qim bo'lishi kerak. Arzu, ben seni suyman. Tunji qitim seni ko'rgan vaqtda qo'lingda pachasi batdiki. Bir qarabla seni yoqtirib qolgan edim. Ben sen bilan baxtli bo'lishni xohlayman Arzu. Sen meni yaxshi ko'ramsan, ben seni yaxshi ko'raman. İkimizning kelgusi nima bo'ladi? İkimiz qachon ko'rishimiz? Senga talab qo'yaymi? Sen ma'qul desanmi? Lekin men bel qo'ymayman. Mening arzuyum yan sinfdagi arzu. Tursun, ben nurg'un bolalarni o'qitib xato qo'shdim. Lekin o'z arzusini haqiqiy arzuga bog'laganda tunji qitim ko'rishi. Hasan, sen o'qa maqolani. Ondan sonra okuyayım muallim. Mazak qilmang. Maqola zanzo. Voy, arzu mening qalbimdan cho'nqur yerlardan o'rin olgan. Men arzusiz mukammal emas. Arzumu mensiz mukammal bo'lmag'ay. Arzu ishimiz bir mahalda cho'ng bo'lgan. Arzuning dadisi mening dadam bilan ancha-muncha so'rindochilik bor. Arzuning opasimi mening opam bilan choy o'ynaydi. Arzularning uy tamoq etmasa, bizning uy kirib tamoq yeydi. Bizning uy tamoq yo'q bo'lsa, arzularning uy kirib tayoq yeb chiqadi. Ishqilib arzu ishimizning taqdiri qo'shilgan. Arzu o'zi uncha bola chiroyli bo'lib ketmasimi? Mening ko'nglim tushadi. U qiz o'g'il qizchaq edi. Men Arzuni tunji ko'rgan vaqtim juma kuni maktabdan qaytgan vaqt edi. Dal shu vaqtda Arzu 6-yillikdagi Sidiq bilan birga mushtlashayotdi. Arzuning shu yo'g'on bozgandek mushlari meni nihoyat o'ziga jalb qiladi. Arzu, men bir o'z seni olimi, katekchi, jinim, undash belgisi. Bir o'zsa olanmasligim mumkin. Ish qilib, saqto. Xayr xo'sh. Ana ma'lum bo'ptimi? Men sizlarga bu arzu degan gapning ma'nosini yaxshi tushuntiramadim-mi? Qanda? Endi bu ikkining yozib bir arzumi, o ikki arzumi. Hayrat. Bayoq chiqmay gap bor. Xo'sh, mudir. Ha, g'ayrat. O'sh bolalarning chet el saviyasini o'stiraylik deb chet elda ma'lum taklif qildik. Bu da soatlik darsini sizlarni qo'llashtirdik. O'zingiz ham deylik kirib, bolalarga tanishtirib, hamma o'zingiz kuttirib. Menga bering. Vallahi men hozir Sho'klat mudir bilan beraber paranglashdim. Sho'klat mudir sizlarni o'ylab, chet ellik o'qituvchidan birini akilib, kunduzlarga 1 soat chet el tilidan, ingliz tilidan dars beradiganga o'rlashtiribdi. Qani hozir men sizlarga chet el tili ma'lumotlarini, ingliz ma'lumotlarini tanishtirib qo'yay. Qani chavash. Hello boys, hello everyone, nice to meet you. Oh my god, your guy is very handsome. Yo, give me 5. Give me 3.
Give me fish. Oh yeah. 15 yıl görüşmeye, sonra da görüşüp bu. Hey, come on, finish, come on. Yo, I'm very happy. So cool. Very happy. Good şu. Valla, ben sizlerge hem de bir inak yapımda öteyim. Mayak olsan sizlerge chet el tili malumlar buldu. Kelgüsüde bu chet el tili kalla naiti ilgar insanlarga arasına kiremiş. Şöhret müdür. Müştaq bir chet ellik malumni sizlerge malum. Taylık yapımda. Bunun için ben de bu hakkım ağlar gibi ağlarlar. This balla English no No. English. You ders vaqtida free for Bombaydı. Bu bular tushunmaydi. Yo, No, okay. okay. You little Uyg'urcha, little Englishcha aralashtirib fire. Okay? Okay. I know. Ben tushuntirib qo'ydim, xotirjam bo'lmasizlar. Tamam. I topshirib aytdi-yu. Okay. Goodbye. Bye. Okay, guys, first I am very happy. Let me introduce myself. My name is Janga. I come from Mexico, Narat. Today is the first day. I want to know your guys' name. Okay. What's your name? Manqırab Neymar dedi bu. Neymar qo'shib qo'ydilar meni. Yes, Neymar, football. Neymar. Oh, Neymar. Good. Let's go. Oh my God. You are handsome. Samsung deydi meni? No Samsung. Samsung qitib oldu. iPhone good. Oh, your name is iPhone. iPhone boy. Very good. Oh my God. You are so fat. Katta bu aqrab ketdi bu. Kashab ketdimi ha? Oh my God. What happened? No problem. WC. Cücüm yes. Oh, Jujun. Okay, I know. Okay, student. Let's start the class. Look at the doska. 1 minute, please. Okay. Valla hazır onda olsa mühim gapdan birini uqtirib qo'yaqsizlar. Hazır sizlar hammanglar hamishinglar danahmaydan qo'yib öndizarlarni yechinglar hamda sol degan yerga DDFM deb yozsanglar, DDFM cho'ng yoziqda bizningki salonimiz chiqadi. Ay salonni hozirning o'zida Guanju qo'ytanlar. Nima chiqadi deganda bizning pat yaqinda o'zimizning ishlagan etotlarimizni shu faqat va faqat shu salonga chiqaramiz, salonni e'lon qilamiz. Dal vaqtida sizlar ko'ra olsanglar uchun. Hozirlab Guanju qo'ytanlar. Analarmi? Who can read this? Who? You. Nimdeydi bu? Atto'stikligini o'qib berdi. Qolmasam nima? Come on, man. Come on, read. Come on. Good, very good. This is